institut ke budget ke kirganimda. Diplom olgan kunim. Zaksda xotinimni kutayotganda. Raddomdan bolamni olib chiqayotganimda. iPhone 15 telefonimni kutayotganda. Ertaga Dubaydan iPhone ikki o'tay. Bugun qanaqa uxlayotgan mana? Oyoqlarim qattirib ketyapti. Hayajonda iPhone'im. Erkancha aka, 170 kishilik joyga zavzalga saklab berib qo'ydim aka. Hammi chiroyli qilib o'tkazib beringlar. Ko'rganlar qo'rqib qolsin, hammi 5-5 davlat bir. Odamlarga ham hayronsan. Bitta iPhone'ida 170 kishiga joy zakaz qiladimi?